Ana qanday ошибка chiqqanini bilmaysiz. Laretda 6 kiloluk sterilken görmege kelganmiz. Kasali suvni to'xtatmayapti. Akisleni olib ketibdi. Qandaydir parashokdanmi, suv otsekdan tashib o'tgan bo'lishi mumkin. Sterilkeni yechib olib qaytdim. Uy sharoitida zatishning imkoni yo'q. Chirik yerlarni mikroskop yordamida to'g'rilab chiqamiz. Asosan bunday bo'lib qolishining sabab parashok otsekda bir degan yerga parashok solib, ko'pincha gel bilan aralashtirib soladilar. Shuni hisobına sho'r suv bo'lsa reaksiyaga kirishib, bu yerdan ko'pirib suv tashib chiqib ketadi. Shuni hisobına shu chastlari ko'p suv tushish oqibatida akisleni olib ketadi. Endi buni zatish jarayonidan o'tamiz. Sterilkimiz ham bitti, görüşleriniz mümkün. Suv olish ham to'xtadi. Normal ishlab turibdi. Mana shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.